Avvalam bor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilarim. Avvalam bor ro'zani oxirgi kunlari mana hammalaringni ro'za Ramazon oyi bilan tabrik. 9-may yana bayramlaring bilan tabriklayman. Ko'p do'stlarimiz sizlarim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofirdagi do'stlarimiz avvalam bor. Chunki bir qadam uzoqda ota-onalari oilasidan omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Xullas kecha jonli efirda ko'p obunachilarimiz bilan maslahatlashdik, gaplashdik. Aka bir Sberbank karta toping. Shunga biz tutashaylik. 10-15-20 aholiga, oilaga yordamimiz tegsin shu ro'za Ramazon oyini oxirgi kunlarida deyishgandi. Xullas mana do'stlar, Sberbank karta raqam qo'limda. Elmurod Doyjonov chiqadi. Mana shu yozib qo'ygan mana men nomerini. Xullas do'stlar, bexavotir. Bu bitta do'stimizni kartasi bo'sh olgan edim. Kimdaki mana shu ro'za Ramazon oyida savob ishga qo'l uraman deb ixtiyoriy bu. Qancha bo'lsa ham mana shu kartaga tashlasalaring, biz obligatorni buni hisob-kitob qilib 10-15-20 aholiga oilaga yetadimi? O'z yordamimizni yetkazamiz. Xullas do'stlar, bu ro'za Ramazon oyini oxirgi kunlarida bo'lish kerak. Bu degani bugun 9 bo'lsa, 10-11 kunlari gacha vaqt, undan keyin mana shu karta raqam Elmurod Doyjonov. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar.